Salam hurmatli talabalar, bugungi mavzuyimiz parazit xo'jayin munosabatlari klassifikatsiyasi parazitlarning tabiatda keng tarqalishiga bag'ishlangan. Mavzu bo'yicha quyidagi demak ishlar rejalashtirilgan. Bugungi mavzu demak parazitlarning patogenligi, parazit xo'jayin munosabatlari klassifikatsiyalari Paris Hojian ortasidagi turli xil munosabatlar, obligat, fakultativ, kaptiv, abortiv munosabatlar va boshqalar bilan tanishib chiqamiz sizlar bilan. Parazit Hojian bir-biri bilan o'zaro bog'liq bo'lgan biologik sistema bo'lib, bunaqa munosabatdan faqat bitta tomon, ya'ni parazit foyda ko'radi. Parazit Hojianga zararli ta'sir ko'rsatib, ularda kasallik keltirib chiqaradi. Demak, parazitni Hojianlarda kasallik keltirib chiqarish xususiyatlariga parazitni patogenligi deb ataladi. Ko'pchilik parazitlar, masalan, gelmintlar misolida oladigan bo'lsak, rivojlanish sikli murakkab rivojlanish sikliga ega. Gelmintlarning rivojlanish siklida oraliq xo'jayinlar ishtirok etsa, bunaqa gelmintlarni begelmintlar, rivojlanish sikllarida oraliq xo'jayinlar ishtirok etmasa, geogelmintlar deb etiladi. Begelmintlarga misol qilib bir qancha gelmintlar apistor, qora mol selitori, keng lintasimon va boshqa gelmintlarni misol keltirsak, demak, oraliq xo'jayinsiz rivojlanadigan gegelmintlarga ko'proq o'sha askaridalar, ingichka bosh, bolalar gijjasini misol qilib keltirishimiz mumkin. Ayrim gelmintlar to'g'ridan-to'g'ri rivojlanadi. Bunaqa gelmintlarni kontakt gelmintlar keltirib chiqaradigan kasalliklarini kontakt gelmintozlar deb ataladi. Bunga misol qilib, bolalar gijjasini misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. To'g'ridan-to'g'ri zararlidir. Bu atamalar fanga parazitolog olimlar Skriabin, Schulz, Schulmanlar tomonidan kiritilgan. Parazit xo'jayin orasidagi munosabatlar klassifikatsiyasini birinchi marta Skriabin hamda Schulz ishlab chiqqan. Bu munosabatlarni ikkita kategoriyaga bo'lib o'rganishgan. Bu obligat va fakultativ munosabatlar. Obligat parazitlarni yashash uchun qulay bo'lgan sharoit hisoblanadi. Bunga misol qilib, kartoshkani ildizida parazitlik qiladigan Globadera avlodi nematodalarini olishimiz mumkin. Kartoshkani ildizida Globadera avlodi nematodalari haqiqiy kattalikka ega bo'lib, haqiqiy parazitlik qilib, ko'p avlod berib, bitta mavsumda bir nechta bo'g'im berishi mumkin. Agar shu kartoshka ekilgan maydonni pomidor bilan almashtiradigan bo'lsak, parazit kartoshka bilan bitta avlodda bo'lgan pomidorda parazitlik qiladi, lekin noqulay sharoit bo'lib hisoblanadi. Pomidori ildizida nematodan tanasi kichrayib ketishi mumkin, tuxumlarning soni kamayib ketishi mumkin va bir necha yil davomida shu maydonda shu parazit yo'qolib ketishiga olib keladi. Keyinchalik Schulz va Davtian tomonidan qo'shimcha kategoriyali ishlab chiqildi. Bular kaptiv hamda abortiv munosabatlar. Kaptiv so'zining ma'nosi captivus asirga olmoq degan ma'noni bildiradi. Va demak o'sha bunga ham bir qancha misollar keltirishimiz mumkin. Parazitlar xo'jayin organizmiga kirishi mumkin, lekin rivojlanish davom etmaydi. Bunga misol qilib, masalan, odamlarda parazitlik qiladigan ankilostomalarni oladigan bo'lsak, bularni shu laboratoriya sharoitida hayvonlar zararlantirib ko'rilgan, lekin o'sha yerda parazit rivojlanmaganligi kuzatilgan. Yoki bo'lmasam, molyuskalardan o'sha ikki tavaqali molyuskalarni oladigan bo'lsak, shularning chig'anoqlarini ichiga ayrim gelmintlar tuxumlar tushib qolishi mumkin. U yerda ham hech qanaqa rivojlanish ketmaydi. Va shunga o'xshash misollarni juda ko'plab keltirishimiz mumkin. Keyingi munosabat abortiv munosabatlar dedik. Bu o'sha rivojlanish oxirigacha bormaydi degan ma'noni bildiradi. Demak, parazit xo'jayinning tanasiga kirishi mumkin, hattoki o'sha xo'jayinlar tanasida bir qancha vaqt yashashi, rivojlanishi mumkin, lekin rivojlanish hech qachon oxiriga yetmaydi. Shuning uchun ham, demak, o'sha abortiv munosabatlar deyiladi. Bunga ham bir qancha misollar keltirish mumkin. Yana o'sha Angela Strongillidala nematodalari misolda ko'radigan bo'lsak, bular asosan ko'pchilik vakillari hayvonlarda parazitlik qiladi, odamlarni zararlantiradigan bo'lsak, demak, odamlarga kirishi mumkin, ularda demak o'sha bir qancha migratsiyasini davom ettirishi mumkin, bir qancha a'zoliga borib, masalan, miyaga borib joylashadigan bo'lsa, shu yerda meninga ensefalit kasalligini belgilarini keltirib chiqarishi mumkin, lekin hech qachon rivojlanish oxiriga yetmaydi, ya'ni parazit jinsiy voyaga yetib avlod bermaydi. Yoki bo'lmasam, yana bitta misol keltirish mumkin, masalan, cho'chqa askaridasini oladigan bo'lsak, cho'chqada parazitlik qiladi.
ularda parazit qiladigan shu paraziti tuxumlari bilan qo'chqoqni zararlantirib ko'rilsa, demak, ularda ham o'sha tuxumdan chiqqan lichinkalar tanada migratsiya qilishi mumkin, turli xil organlarga borib joylashishi mumkin, lekin hech qanaqa kasallik belgilarini keltirib chiqarsa ham parazit oxirigacha rivojlanib avlod bermaydi.